Rosta adam bilan ko'rishmoqchimisiz? Ha, bu gunoh. Unda aytib qo'y, adamni antiqa odatlari bor. Tanimadim, siz kimsiz? Gapiring, nega jimsiz? Siz ham adam bilan rep etib gaplashishingiz kerak, bo'lmasam jahllari yomon. Adam, men choy damlab kelaman. Tovuq tug'adi tuxum. Assalomu alaykum. Sizda aniq ketgan tom. Va alaykum assalom. Qizim, bo'ldimi, kiring? So'ppaymasdan o'tiring. Og'aynim ismi Ahmad. Mana o'tirdim, rahmat. Gapingizdan boshim gangib ketdi. Toshkentning havosi changib ketdi. Yaqinda yog'adi qor, manda nima ishingiz bor? Man bu burun, man bulab, qizingiz g'irt. Yaxshi qiz, dadajon, shuning uchun keldim. Radarlar bosib ketdi shopirlarning yo'lini. Bu yigit so'rab ketdi qizimizni qo'lini. Mani qizim hali yosh, tushundingmi? Qovoqbosh. Ke botib ketdi bu terga, buncha uravermang yerga. Oyijon, yaxshimisiz? Yegim kelyapti uzum. Gapini qara qizim. Sanga sovchi bo'lib ketdi. Shu gapiga yebdi. Man turaman panada, o'zingiz gaplashing dada. Nima sasiyapti? Fu, siz nima desangiz shu? Bifshingizni kim bilandir ushlab oldingizmi? Gapiring, tilingizni tishlab oldingizmi? Obedga makaron yeganman, man faqat qizingizni deganman. Burningiz oqda artib oling, ko'ylagingiz yengi bilan. Siz qizimga mosmassiz. Pashol, teng tengi bilan. Kim menga qarshi borsa urushib tepishamiz, qizingiz bilan bir yildan beri at dushu sevishamiz. Agar bo'lmasangiz latta qizimni beraman albatta. Faqat hovlimizdagi o'tlarni o'rish kerak. Qizimning akasi bilan ham gaplashib ko'rish kerak. Maymunlar bitini teradi, dadang baribir seni beradi. Endi nima qilamiz? Nima o'ylanasan? Akam bilan umuman boshqacha gaplashish kerak. Qani kim bilan gaplashish kerak ekan? Bu yoqqa kelsinchi. Mana shu uymi? Ha, oyi. Qulchilikka keldik, o'rgiling. Assalomu alaykum xolajon, yaxshimisiz? Ye, Sarvi qalaysan? Ey Jimmy, xolajon, adam bilan rep etib gaplashish kerak, bo'lmasam jahllari yomon. Kepsizlar ona bola, o'ynanglar xola xola. Gapga usta ekansiz juda. Bo'laylik siz bilan quda. Nima deyapsiz opa? G'alati ekansiz, tavba. Cho'ntagimga qo'limni solib keldim, sovchilikka oyimni olib keldim. O'tqizib qo'yuvdim joyingizga, ishondingizmi endi oyingizga? Shomda uxlaydi tovuq, tashqari muncha sovuq. Uyga kiring va ising, keyin o'tirib olibdi to'g'ringizga, gaplarim bor o'g'lingizga. Manga qara, o uka, bo'lma bunaqa slabiy bola. Kafeda keladi shot, bo'lajak qaynatang. Yaxshi odamga o'xshaydi. Qoyil qolmadim lekin man qizimni didiga. Sher chidab bo'lmayapti qo'ltig'izni hidiga. Ko'chali ekan balchiq, qizingiz esa g'irt. Qanchalar chiroyli ekan. Kiyyapsiz yashil xalat, yedim olivye salat. O'ynasangiz pul qistiring. O'g'lim juda ham shustri. Qo'yyi bolasi qo'zi, nima ish qilasiz o'zi? Kechasi 9 yotaman, Malikada telefon sotaman. Qarg'a yong'oqni cho'qiydi, ketinglar qizim o'qiydi. Uzr, so'ramasdan kirdim. O'qishni bu yil bitirdim. Uydagi itinglar tishlaydimi? To'ydan keyin qizim ishlaydimi? Qizingizni men o'zim boqaman, to'ydan keyin rosa ko'ngliga qarayman, dada, bera qoling. Mana aytyapmiz-ku rep, tez qizingizni bering, shef. Piyoladagi choyingizni ichib qo'ydingiz-u, rep eting desam, eplolmayapsiz-da. Opa nozini urmang, ko'ningiz bor-u, tezroq deyin, sizdan keyin ham singlingiz bor-u. Ay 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 ay, ay ay.